Yaqinda o'g'il uylagan xonimlar va janoblar. Hademay hayit. Kelin tomondan keladigan hayitlik dasturxonini kelishini kutib, tishlaringizni charxlab, ishtahani toblashni boshlab yuborgandirsizlar. O'sha dasturxonlarda kelgan taomlarni so'laklaringni oqizib yeb turganlaringda, ichlaringga taom emas, olov kirayotganini hech o'ylab ko'rganmisizlar? Chunki o'sha dasturxonlarni kelin tomon hech vaqt xursand bo'lib, rozi bo'lib jo'natmaydi. Kafolat 100%. Agar vijdonlaring bo'lsa, iymondan asar bo'lsa, hozir ayni payti kelin tomonga aytib, dasturxon jo'natmasliklarini qattiq tayinlanglar. Kelin tomonda sizlarni jig'ildoninglarni to'ldirish majburiyati yo'q. Aytgancha biror marta kelin tomonga sizlar ham yaxshi qiz o'stirganlaring uchun deb sizlar ham hech yo'q 4 ta non jo'natganlaringni eslay olasizlarmi? Albatta yo'q. Hech yo'q quruq rahmatni ham qizg'onasizlar.